Yo, barchaga salom bolalar. Bugungi videoda kan Shoh bilan yana juda ham zo'r o'yin topib qo'yganmiz sizlarga. Shoh sakrashini qaranglar, o'yin shartini tushuntirib o'tmasdan oldin уже level ko'taryapti, mana buni qaranglar. O'yin shartini уже tushunib o'tgan bo'lsanglar kerak. Video boshlanmasdan oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, kommentda o'zinglarnikini yozib qoldirsanglar, bolalar, друзья ga qo'shamiz. Hammaga salom, do'stlar. Shoh salomlashishni unutibmiz, Shoh salomlashib yubordi уже. O'yin sharti Bugun Shadow keldi, Shadow. Shadow qaytdi, Shadow bolalar. Короче, o'yin shartini tushuntirib o'tsam, mana sakrasanglar level oshadi va speed nima, yo'q, sakrashdan ko'proq beradi. Eng tepaga chiqib sakragan o'yin g'olib bo'ladi. Wins beradi. Wins olib kelish kerak, eng tepaga chiqib boy bo'lgan, короче, Men 10 ta wins oldim уже. Уже 10 ta wins olib keldi, mana buni qaranglar. Sakrashimga 14 dan beryapti, 15 dan beryapti. O'yin shartini tushuntirib o'tmasdan oldin уже Shoh ko'taryapti уже levelini. Короче, bolalar, o'yin shartini tushuntirib o'tdi. Mana eng tepaga chiqib winslarni eng ko'p wins olib kelgan bolalar g'olib bo'ladi. Qancha Robloxni tashlasan, Shoh? 80. Har doimgidek 80 ta Robloxdan challenge ketdi, go bolalar, Shoh, omad senga. Короче, Har doim yutib kelyapman men. Shoh har doim yutyapti. Bugun ham уже o'yin shartini tushuntirib o'tmasdan oldin Shoh уже qanchadan beryapti senga? Hali reverse qildim men. Hozir men ham reverse ko'ray. Men ham reverse qildim, bolalar. Короче, sakraymiz, sakraymiz, bolalar. To'xtamay sakrash kerak. Eng tepaga chiqib wins olib kelish kerak. Qanchadan beryapti sakraganingga? 30 dan. 30 dan beryapti. Leveling уже 15 ta bo'lgan unda. He. 20 ta bo'ldi. Uy. Shoh hali o'tib qo'ymasa bo'ldi. Bu safar ham. 40 dan beryapti. 40 dan qancha wins olib kelding? Hali men 10 ta. Hozir qarab turgin, bitta comeback boraman. Menga 34 dan beryapti sakraganimga. Har bittasiga 18 level oldim. 36 dan beryapti mana. Hozir pul qancha ko'proqdan beradigan ko'p wins olib kelish kerak, bolalar. Eng tepaga chiqish kerak. Qancha wins beradi? Yo'q, bu yerda wins yo'q u. Mana shundan tepasida bor. 50 wins bor ekan, bolalar. Hozir shuni olamiz. Speed yo'q ekanda bunda. Ha, sekin yuradi. Jumpni kuchaytirish kerak ekan faqat sakrashni. Уже 25. Ya. Endi ulgurdi, bolalar. 50 50 wins. Yo, sakrashing keraklar. Qana 50 wins, 15 wins, 100 wins, 100 wins bo'lishi kerak. 100 wins kerak ekan, bolalar. 100 wins. Yana chiqish kerak ekan. Давай, sakraymiz, sakraymiz. Sakrashing keraklar, sakrashing. Пиздец sakrayapti-yu. Ye. Shoh уже 230, yana 250. Qanchaga bording sen? 225 winsga. 225. Leveling qancha bo'ldi? 100 bo'ldi ya. 27. 27? Nima past? Hali hozir kuchayib ketaman men, o'yin etmanglar meni, do'stlar. Yana repost qilamiz, bolalar. Endi ko'rasan. Endi kuchayishimni ko'rasan. Endi comebackni ko'rasan hozir, Shoh, comebackni. 470 ta roll winsim bor. Ju. Hozir bitta olib kelaman men, qarab turgin. Sakrashim kerak. Уже 30 30 level bittada. Hozir qarab tur. Shoh qani, Shoh? Tepadamisan hali? Yo'q, endi Tushdi. chiqib Hozir qarab turgin. Sakrashini qaranglar buni. Ey, bolalar. 34 level, 34? 35. Nima qilib? Hozir qarab turgin, 36. Nima qilib? Ko'rasan hozir, comebackni ko'rasan hozir. Meniki endi 30 ta bo'ldi-ku. Hozir comebackni ko'rasan, comebackni, Shoh. Sakrashni qaranglar, bolalar, buni вообще 40 level. Qanchadan beryapti bitta sakraganga? 60 dan. 600 dan beryapti, 585 dan. Aytdim-u bittada comeback qo'yaman deb, Shoh. Hozir mana shu yerdan ham eng tepasiga chiqsak wins olamiz, bolalar. Пиздец kuchaytiramiz. Do'stlar, Roblox ishlatib yuboraymi? Robloxing bormi? Ishlatma. 150 ga jumpni. Yo, g'irromlik qilma. 14 ta Robloxga. Yutsang haqqoni yut. Mana ketdik. 700 ta Robloxim bor meni. Hozir yomon comeback qilaman, qarab turgin. Давай, давай, sakraymiz, ey, sakraymiz. 4 dan beryapti. 4 ga. Roblox ishlatding ha? Yo'q. Mana Ishlatding. buni ochdim, mana buni Qani? ochdim. Robux'im yo'q meni. Qaysini ochding? Mana bu 500 Qancha ta wins? wins. 500 ta wins? Ha. Hozir qarab turgin. 1200 ta wins olaman hozir. Ko'rasan hozir, qarab tursan. 10 tadan beradi. Sen Roblox ishlatding-da sen. Yo'q, Robux'im yo'q edi. Qarab tur, endi qarab tur. Endi men yaxshilik. Ha. Ye, tushib ketdi. Ha, yo'q, mana ekan. Oldin bolalar 1200 ta winsni reborn ham ko'ramiz. Qanday 1200 winsga? Qaysini beradi? 500 wins berar ekan, ha? Короче, bolalar reborn qildi, bolalar buni berishini qaranglar. Qanchadan beryapti? 5 5 tadan beryapti. Shoh, nima qilding, Shoh? Meniki hozir aytaman. Shoh. Hozir qisam menga do'stlar. Kal yomon bo'lib ko'rsangiz albatta kutaman men bugun. Video juda ham qiziqarli bo'ladi bu safar bolalar. Videoni oxirigacha ko'rmasanglar bo'lmaydi. Shoh hali comeback qilib qo'yishi ham mumkin. 1 million. Shoh bitta raqam 1 milliondan beryapti. Ha. Bolalar bu aniq nima Roblox ishlatdi bolalar. Yo'q, do'stlar, Roblox yo'q edi menda. Jo, sen qanday o'tib ketding? 75 ming wins olib keldim eng tepasida. Hozir qarab tur, men Keyin bitta eng oxirini ochdim. Pиздец ko'raman hozir, qarab tursin. Qancha wins berar ekan hozir? Bo'ldi, men Eng tepasiga ikkinchi chiqib ko'ray. worldga o'tib bilaman endi. Ye, qanday? Shoh bu safar ham yutib qo'ymoqchi-yu bolalar. Shoh boyib ketyapti har bitta challenge'imizda meni yutib olib, meni bankrot qilyapti Shoh. Bu borishda aniq bankrot qiladi. Aytgan qanchadan beryapti? Nechinchi level bo'lding? Menda 12 12 ga 80 level bo'ldingmi? Hozir juda ham past eding-u. Mana buni qaranglar. Ikkinchi worldga o'tib bilaman, ikkinchi worldga. Katta eng tepadan chiqqandan keyinmi? Eng oxirigacha bordim. Eng oxiridaman mana. Hozir reborn ko'ring, qarab. Qarang, qarang. Yana reborn qilaman. Ko'rasan hozir, endi ko'rasan. 150 mingta wins oldim do'stlar. Hozir qarab turgin sen. Eng qimmatidan. Bo'ldi, tezroq sakraymiz. Oxirigacha borish kerak. Давай, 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 sakrashni ko'ringlar, sakrashni, sakrashni ko'ringlar. 54-level уже 55, har bitta sakraganda level oshyapti. Sakraymiz, sakraymiz. E. Qancha wins? 320 ekan, вообще kam menga. Tezroq, tezroq. 1,5 milliondan beradi. 1,5 million вообще, ey, Shoh yana yutib oldi-yu, bu safar ham yutib oldi. Shohni yutib bo'lmayapti вообще. Yo Roblox ishlatyapti bu har bitta o'yinda. 100 level bo'ldim. E bo'ldi, bo'ldi, Shoh yutib oldi. Menimcha aniq yutdi bu safar ham Shoh. Sekin, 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 sekin. E, yetmayapti. Buni qaranglar, yetmayapti. Sakra 20 20 qadam beryapti вообще ekan. Shundan tepasiga chiqib bo'lmayapti-yu. Mana buni qaranglar, ozgincha, ozgincha. Sizlar boshqa hisob bo'lmaydimi? Mana bu pechinam nima bu shunga tek qolyapti. Endi chiqdim deganda. Давай ozgincha, ey. Sakragin. Давай. Bitta sakrasam 3 ta zonaga o'tyapman. Sen вообще Roblox ishlatding-da, sen mashga. Sen mashga Roblox ishlatib yutib olibsan. 67-lar endi, ey, вообще. Sen aniq roundsan. Mashkasan sen. Mashka Roblox ishlatding. Yutkazishini bilib Roblox ishlatding-da sen. Bolalar bu yutkazishini bilib Roblox ishlatyapti. Давай sakra, jigarim, jigarim, sakragin. Shuni shunga chiqaylik. Tepasiga chiqqanga ko'ra wins olib ketaylik. Sakraymiz, sakraymiz. Ozgincha, ozgincha, ozgincha. Wins beraymi? Qancha winsing bor? Dahho winsing bordi уже. 1 millionda. 1 million ta. Menda bir ikki atiga bir ikki winsim bor. Shuning tepasiga chiqsa wins bor ekan mana. Qancha wins? Ko'ra olmadim. 110 150 ming. Hozir men shu chiqsam 150 mingta beraman. Ha, eng oxirgi. E, oxiriga kelmadim-da, hali oxiriga borishga ancha bor endi. Hozir levelim 70 bo'lsa, menimcha 70 oldi. Ozgincha, ozgincha, ozgincha. Endi chiqamiz, endi chiqamiz, endi. Ey, ozgincha yetmadi, yetmadi. Давай, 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 давай. Yetmayapti hali ham. Qanday chiqding sen? Вообще ekanman. Reborns qanchada hali? 75 ta ekan. Levelim 75 bo'lishi kerak ekan hali. Easy easy bu menga. Sen Roblox ishlatding-da. Yo'q, do'stlar. 100% Roblox ishlatib yutib olding keyin. Yo'qsa вообще yuta olmassin. O'zing tan olding-ku o'zi yutqazgan. Roblox ishlatmadim men, do'stlar. 100% ishlatdi. Ey, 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 bo'ldi, yetdim, yetdim. Mana shu minus olaylik. Давай, давай, давай. E, hozir yetib oldi. Yetgandi-yu. Mana buni qaranglar, ey, hozir yetib oldi. Qanisi? Ey, mana 95 mingta wins. Ko'rmayapman. 95 mingta wins oldi bolalar. Qanday, qaysi? 15 mingta, 50 mingta. Eng oxiri. Bo'ldi. Endi ko'rasan. Endi ko'rasan. Eng oxiri qancha edi? 50 mingtamidi? Ochdim, endi ko'rasan. Sen shuni ochding-da, bu Roblox ishlatib. Yo'q. Roblox ishlatib bo'lmaydi edi. Sakrashini qaranglar, вообще ku, ey. 2 milliondan beryapti menga. Shunga oxiriga bording-da sen. Sen уже вообще kuchaytirib yubording. Reborns ham qildi bolalar. O nima qildi? Ikkita sakraganda 60 level bo'ldimi? Вообще hop. Hozir oxiriga boraylik, bolalar. Sen уже oxiriga borib, уже ikkinchi World Cupga o'tding, ha? Yo'q, ha, 120 O'tdim deding-ku. Yo'q. 120 da o'tib qolar ekanman. 120 level. Sen qancha olding? Men 100. Endi nima, hali kamsan? Men уже 74 oldim-u. Men reborns qildim. Ha, hozir ko'rasan. Hali comeback ham qilib qo'yishim mumkin, bolalar, video oxirigacha ko'rsanglar bilasizlar. Uni qaranglar, sakrashini qaranglar, ey. Mana buni ham oldim, sakrashimga qarang. Nima olding? Ne? Nima edi u? Nima edi, nima edi? Ko'timdan chiqib turaydigan. Ey, ko'zingdan chiqar, nima u? Dasta, ha. Arkamdan ekan. Mana. Ko'timdan deydi bolalar. Nima deyapti bu? Rostdan. Olinglar uni. Rostdan. Hozir oxiriga boraman men, qarab turgin. Shadob, qayerdasan? Shadof eng tepasida. Sen kelishingga ancha bor hali Shadof yoniga. Bu qancha wins? 95 mingta wins ekan. Sakrashimni qaranglar, sakrashimni qaranglar, вообще ku. Hozir oxiriga kelamiz. Oxiriga keldik. Oxiriga keldik. Shu yerda turib turing. Nima qilasan? Nima Shu qilasan? yerda turib turing. Wins olaymi yoki keyingi qanday o'taman? 120 level bo'lgan. Ye, hali 83 shu kam. Turib turing shu. Sakrashimni qaranglar, вообще. Osmonlarga, 7-osmonlarga uchib ketdim qoldi. Wins olaymi, olaymi? Kerak emas, ha? Mana Wins. keldim, qarang. Qanasan, qanasan? Mana. Mam keldi. Arkamdan. Yo, nima bu? Ko'tidan chiqib yotgan. Ye, qani katta olasan? Inventordami? Qani, qancha winsga berar ekan? Men mana buni olib ko'pman, mana. 100 mingami? Hozir 96 150 mingtaga. mingtani olinglar, olib yuboring. Keyin boshidan kelaman ha endi. Ha. Wins Oling. Endi shuni oling. Qani, olamiz, bolalar. Yo'q. Yetib o'tib ketdi. 500 millionlar bor ekan. Mana bunday. Qani 100 mingta. Mana. Ye, men ham ko'zimdan nimalar chiqyapti, bolalar, shohidnikiga o'xshagan bolalar. Uni qarang. Ey, bitta sekrandi 80. Ay, o'zi levelim o'zgarmadi-yu, reborns qilmadim. Reborns qanchada o'zi? 100 da ekan, bolalar. Sen 100 da qanchada reborns qilding? Menmi 100 reborns qilib bilaman, lekin qilmayapman. Nimaga qilmading? Qildim mana. Bitta sakrasam, уже 70 level bo'ldim. Hozir ko'rasan. 100 level bo'ldim уже. Уже mi? Qanday? 91 level bo'ldim men hali. 81. 92. Nima 81 bo'lding? Hozir 100 bo'ldim deding-ku. Sen aldayapsanmi? Bu ruhan yutmoqchi, bolalar, aldab yutmoqchi men hali. Do'stlar, buni ikkinchi qismi chiqadi, ikkinchi World'da o'ynaymiz uni, do'stlar. Да, ikkinchi qismi chiqadi, bolalar, ikkinchi qismini kutinglar, bolalar, ertaga chiqadi. Juda ham zo'r o'ynagan bola, World Cup ikkinchiga o'tamiz hali. Hozir 125 level qilsak. Obuna bo'lib, друзья, yo, niklarni kommentda yozib qoldirsanglar, друзья qo'shaman, bolalar, birga o'ynaymiz, bolalar. Друзья ga qo'shimiz uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishingiz kerak. Albatta tekshiramiz, do'stlar. Да, albatta tekshiramiz. Ey, bu shoh, mana bu to'rtta ekan, mana qolib ketdi, qolib ketdi, shohni qaranglar, orqamda qolib ketdi. Mana buni qaranglar. Yo, teng ekan, yo, teng ekan. Ye, tushib ketdimi? Tushib ketdim. Keldik mana. O'tib ketdi shoh. Chiqdingmi уже? Ha. Men ham chiqdim mana. Win soldingmi, nima qilding? Bugun men yutdim albatta. Endi qanday yutding? Nechinchi levelsan? Siz qanchasiz? Men 100. E bo'ldi, 160 ta level yutib oldi bolalar. Короче, bolalar, Shoh 80 Roblox yutib oldi. Bu safar ham yutdi. Короче, keyingi ikkinchi qismini chiqishi uchun bolalar kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, kommentda niklaringni yozib qoldirsanglar, друзья tashlaymiz. Ikkinchi World Cup ikkinchi qismi chiqadi bolalar. Keyingi World Cupga o'tamiz, ikkinchi qism ertaga chiqadi. Xayr bolalar.